Assalamu alaikum. Benim ismim Nurbek. Ben raporta teknika kursunda okuyman. Kerimde bir ay buldu. Robototexnika kursunda gitarani yasadik. Bunu bize mayda-mayda mana bunaqa detallardan yasadik. Oxirinda gitara hosil bo'ldi. Buni qanday qilib chalishni aytaman hozir. Mana bu yerda media motor bor. Agar u hozir bosilib turibdi. Agar yuborib borsak mana bunaqa ovoz chiqaradi. Bu media sonik. U masofani o'lchaydi. Agar buni bosib nima qilsak bu masofani o'lchaydi-da ovoz chiqaradi. Buni 2 kun yasadik. Bugun hozir tayyor bo'ldi. Endi buni bemalol chalish mumkin. Keyin buni bizamizda boshqa robotga o'tamiz. Bu robot ishlashi uchun kod yozamiz. Kod avtomatikki o'zi tayyor bo'ladi. Yuklab olsak joyiga tushadi. Gitaraga tushadi. Keyin kodlar chiqadi. Eng birinchisini o'rtasi bilan bossang mana shunaqa ovoz chiqarib boshlaydi. Bu mening birinchi robotim. Bundan avval boshqa robotlar ham yasaganman. O'rgimchakni, keyin ilonni yasaganman. Men boshqa robotlarni zotganimda sizlarga ko'rsataman.